Assalomu alaykum, futbol xilos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Mbappega APLdan ham xaridor chiqdi. Premier Liganing top klubi Mbappeni sotib olish mumkin. Qo'shimcha Kylian Mbappe kelasi yozda klub ro'yxatini o'zgartirmoqchi. Xabarlarga ko'ra 24 yoshli futbolchi faoliyatini Realda davom ettirmoqchi. Biroq qurolli klubi transfer bozoriga ko'p pul sarflashni rejalashtirmayapti. Todo Fischer's nashri xabariga ko'ra Manchester United Kylian Mbappeni shu yozda sotib olishni rejalashtirmoqda. Real Fransuz yulduz uchun kurashmasligi aniq bo'lgach, ingliz granti o'z harakatlarini kuchaytiradi. Qayd etilishicha, qizil listar Mbappe transfer uchun 150 million yevro ajratishga tayyor va PSG bu taklifni qabul qilishi mumkin. Barcelona Albaga 38 million yevro to'lamaslik uchun u bilan xayrlashmoqchi. Barcelona klubi jamoa himoyasi Jordi Alba bilan kelasi transfer onasida xayrlashishni ko'zlamoqda deya xabar beradi Sport. Ispan nashrining yozishicha Kataloniya klubi chap qanot himoyasiga kelasi mavsumdan boshlab yil davomida 38 million yevroni bo'lib to'lashi lozim. Gap shundaki, Alba klubning pandemiya davridagi moliyaviy og'ir vaziyati va jamoa yangi o'yinchilarning La Ligada ro'yxatdan o'tkazishda muammo yuzaga kelganida, aksariyat o'yinchilar qatori maoshi vaqtinchalik qisqarishi va 2023-24 mavsumda to'liq qoplab to'lanishi borasida klub bilan kelishuvga erishgandi. Manbaning xabariga ko'ra, Barsa rahbariyati ushbu mablag'ni keskin kamaytirish va asosiy qismini to'lamaslik uchun yozda ispaniyalik futbolchini ijara asosida boshqa klubga o'tishi yoki klubni tark etishga ko'ndirmoqchi. Klub kelasi yilda ham kelishuvdagi shartlarni bajara olmasligini tobora tushunmoqda. Ma'lumot uchun Barsa va Alba o'rtasidagi amaldagi kelishuv 2024-yilning yoziga qadar amal qiladi. Unga AQSh klubidan taklif borligi xabar qilingandi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsiyentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. PSG Galtiyaga chiqish eshiklarini ko'rsatadi. PSG bosh murabbiyi Kristof Galtiya mavsum oxirida iste'foga chiqarilishi mumkin. O'tgan yozda tayinlangan fransiyalik mutaxassis asosiy vazifani bajara olmadi. U jamoa bilan Chempionlar Ligasida muvaffaqiyat qozona olmadi. Eslatamiz, Parijliklar Bavariyaga 1-8 final bosqichida mag'lub bo'lgandi. El Nacional xabariga ko'ra, PSG mavsum oxirida Galtiya bilan xayrlashishga qaror qilgan. Uning o'rnida Zinedin Zidan egallashi mumkin. Kristof Galtiyaning Parijliklar bilan tuzilgan shartnomasi 2024-yilning yoziga qadar amal qiladi. PSG va APLning 3 klubi Osimhen uchun kurashda ishtirok etadi. Napoli hujumchisi Viktor Osimhen yozgi transferlar onasida sotib yuborilishi mumkin. Nigeriyalik futbolchi A seriyada to'purarlar ro'yxatida birinchi o'rinni egallab turibdi. Uning jamoasi esa barqarorlik bilan chempionlik sari intilmoqda. Insider Florianning xabariga ko'ra, 24 yoshli futbolchiga Yevropa futbolidagi deyarli barcha gigantlar qiziqish bildirmoqda. Ammo unga asosiy da'vogarlar Paris Saint-Germain, Manchester United, Chelsea va Manchester City'dir. Transfer narxi esa kamida 100 million yevroni tashkil qiladi. Viktor Osimhen Napoli safida joriy mavsumda barcha musobaqalarda 27 ta o'yinda maydonga tushib, 21 ta gol urdi. De Jong Barcelona rahbariyatini hayratda qoldirmoqda. Barcelona yarim himoyasi Frenkie De Jong klub rahbariyatini hayratda qoldirdi. Yozda Angliyaning Chelsea va Manchester United Niderlandiyalik uchun kurashishni rejalashtirmoqda. Ammo Barcelona futbolchi bilan xayrlashish imkoniyatini butunlay istisno qilmoqda. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, 25 yosh yarim himoyachining o'yinlari ko'kaloniklarning rahbariyatida juda iliq taassurot qoldirmoqda. Klub bunday ijrochini sotish noto'g'ri qaror bo'ladi deb hisoblamoqda. Frenkie de Jongning Barcelona bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilgacha mo'ljallangan va uning transfer qiymati Transfer Market ekspertlar tomonidan 50 million yevroga baholangan. Barcelona Firminoga e'tiborni qaratadi. Barcelona Liverpoolning braziliyalik hujumchisi Roberto Firminoga qiziqish bildirmoqda deya xabar beradi jurnalist Fabrice Romano.
Manba bergan xabarga ko'ra Kataloniya klubi futbolchini kelasi yozda Merseysaliklar bilan shartnoma tugagandan so'ng yozda o'z safiga qo'shib olish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Shunday qilib forvard klubini tekinga almashtirishi mumkin. Avvalroq Braziliyalik futbolchiga Milan, Juventus va Inter klublari qiziqish bildirayotgani haqida xabar berilgandi. 31 yoshli Firmino joriy mavsumda Liverpool safida barcha turnirlarda 28 ta o'yinda maydonga tushib 10 ta gol urdi va 5 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Real Madrid nima uchun Pochettinoga ishonch bildirmoqchi? Aftidan Carlo Ancelotti joriy mavsum yakunida Real Madridni tark etadi. Todo Fichasiz xabari ko'ra Madrid klubi allaqachon jamoaga yangi murabbiy izlash ustida ishlamoqda. Qaymonaliklar tomonidan birinchi raqamli nomzod sifatida Mauricio Pochettino tanlandi. Real Madrid rahbariyatining fikricha Mauricio Pochettino ispan futbolini yaxshi biladi, shuningdek katta professional tajribaga ega. Qolaversa Argentinalik futbolchi bir kun kelib Santiago Bernabeuga ishga joylashishga tayyorligini aytgan. Eslatib o'tamiz, Mauricio Pochettino Barselonani tark etgandan so'ng o'tgan yozdan beri ishsiz edi. Joao Cancelo'ning keyingi manzili Ispaniya bo'lishi mumkin. Bavariyada ijara asosida top tepayotgan Joao Cancelo Ispaniyaga yo'l olishi mumkin. Nagelsmann himoyasiga ko'p o'yin amaliyoti bermayapti. Bu esa uning Germaniyada ko'p qolmasligini anglatadi. Ma'lum bo'lishicha, endilikda Cancelo shaharliklar jamoasidan ketishga tayyor. Fulbek Guardiola bilan tortishib qolgan va Manchester City'de qolishi dargumon. Joao'ni Barsa va Real kuzatib bormoqda deya xabar bermoqda Diario Sport nashri. Istatibdamiz Cancelo'ning transferiga 70 million euro sarflanishi kerak. Kataloniyaliklar uchun ushbu transferni amalga oshirishi qiyin masala. Shu sababli Barsa uni ijaraga olmoqchi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.